Tug'arkansan. Opa, namuncha baqirasiz? Siz o'zi nima qilib o'tiribsiz? Bu yerda dardingiz kelmagan bo'lsa. Opajon, men плановый edi. Plan bilan tug'amiz bizni, baqiravermang. Hali biri tug'maysiz. Man обход qilib keling, ayollarni hech xavotir olmang, xo'pmi? Voy, tug'aman, o'zim tug'ishga keldim. Tug'diring. Baqirmang, o'zingiz bosing, hali bir palsam ochilmagan, hali bir tug'maysiz. Zila! Man buni Rafuva bor-ku, Rafuva. Qani ukam. O'shanga bering, uyga продукт yozib berdim. Shashligani qo'shib yuboring, uyga хорошо bir dunyo olib kelsin. Давай, yugurtiring, yugurtiring. Qizmi? Dorilar, qaynatma sho'rvaga go'sht. Keyin uyga ro'zg'orli yozib berdimi, dorili yozib berdimi? Qurbonova, sizniki tayyor, yuring sekin. Muncha yaxshi. Mayli, opajon, charchamang. Voy, qaraysizlarmi o'zi yo'qmi? Voy, baqirmang. Tavba, birinchi marta tug'yapsizmi? Nafisa! Hozir xudoga qoling, ishtaham ochilib ketdi. Давай, kuchaning, kuchaning. Voy, Kuchaning tezroq, qattim qattim, давайте. Voy, man bo'lganimda tug'olmasdingiz. Sizga Elaro Baby Premiumni olib kelyapman-u. Tegini quritadi, shunaqa premium качество, salim, shundoq maza qilib katta qilib olasiz. Bizadan подарочка. Rafuvadan olib qolinglar, qaynokamdan ikkita pochkanikini. Jonim, voy voy.